Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan yana men o'sha Ikrom Xudoynazarov. Do'stlar, bugun yana yangi videorolik. Yangi videorolikimiz ham albatta Instagram haqida bo'ladi. Instagramdan qanday qilib ko'k značokni olishni men sizlarga ko'rsataman. Buning uchun millionlab, 100 mingtalab podpischi bo'lish kerak emas. Hozir men sizlarga o'sha podpischigi kam bo'lsa ham qanday qilib o'sha ko'k značokni olishni ko'rsataman. Mana bunaqa značok hozir ko'rsataman. Qani videorolikni davom etamiz. Instagramdan o'sha ko'k značokni qanday qilib oladi? Hozir o'sha značokni olish uchun zayavka tashlaymiz. Uning uchun million podpischik yoki millionta surat bo'lishi kerak emas. Hozir mana Instagramga kiramiz. Masalan, qaysi značok? Mana masalan, mana bu ko'k značoklar. Bu mashhur insonlarda bor. Hozir o'sha značokni qanday qilib olishni ko'rsataman. Nastroykaga kiramiz va nastroykaga kirganimizdan keyin запросит подтверждениега крамыз. Запросит подтверждения. А бу юрга Instagram исмимизди ёзамиз. Instagramда қандай ном билан чиққан бўлсак, шу номди ёзамиз ва бу юрга имя, фамилияни ёзамиз. Посвиданием деган жойга, мана бу юрга нима учун шу программани оляпсиз? Нима мақсадда? Ёки бўлмаса, Instagramingизди selkasini ham qo'ysangiz bo'ladi, kopirovat qilib. Shu yerga Instagram selkasini yo YouTube kanalingiz bo'lsa, YouTube kanalingizni selkasini qo'yasiz va Vibrity kategoriya account degan joyiga o'zingizni kategoriyangizni qo'yasiz. Xohlagan kategoriyangizni va mana bu yerga esa приложить фото удостоверение личности. Bu yerga pasportingizni suratini xohlasangiz, qandaydir sizni kimligingizni tasdiqlovchi pasportingiz yoki hujjatingizni suratga tushirib suratini qo'yasiz va mana bu yerdan отправит qilasiz. Bir oyda ichida sizga javob keladi. O'sha ko'k značok sizga beriladimi, yo'qmi? Javob keladi.